Assalomu alaykum. Yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbarining qaroriga muvofiq 2017 yildan buyon 2 sentyabr sanasi birinchi prezident xotirasi kuni sifatida nishonlanadi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev shu munosabat bilan bugun Islom Karimov nomidagi ilmiy ma'rifiy yodgorlik majmuasiga tashrif buyurdi. Ma'lum ki Islom Karimov bundan 31 yil muqaddam mamlakatimizning milliy mustaqilligini dunyoga e'lon qilgan edi. Bu davlatchiligimizni va insoniy haq-huquqlarimizni tiklab, barcha yutuq va marralarimizning zamini bo'ldi. Shu bois birinchi prezidentimizga hurmat o'z tariximizga hurmat ifodasidir. Bugun Islom Karimov nomidagi ilmiy ma'rifiy yodgorlik majmuasiga keng jamoatchilik, vazirlik va idoralar vakillari jam bo'ldilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev majmuaga tashrif buyurib, birinchi prezidentimiz haykali poyiga gulchambar qo'ydi. Marosimda Islom Karimovning rafiqasi Tatyana Karimova ham ishtirok etdi. Prezident administratsiyasi, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi, Vazirlar Mahkamasi, vazirlik va idoralar, poytaxt jamoatchiligi vakillari ham birinchi prezident haykaliga gullar qo'ydi. Xotira tadbirida Islom Karimovning xalqimiz manfaati yo'lidagi xizmatlari yodga olindi. Qur'on tilovat qilindi. Davlatimiz rahbari ustozlarni qadrlash va hamisha yodga olish kerakligini, bu yosh avlodga o'rnak bo'lishini ta'kidladi. Bugun Samarqand va Qarshi shaharlarida ham birinchi prezident haykaliga gullar qo'yildi. Xalqimiz vatan taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shgan bunday fidoi insonlar xotirasini doimo ardoqlab yashaydi. Dasturimiz davom etadi. Shu kunlarda yurtimiz bayram shukuhi og'ushida. Ko'plab hududlarda bayram tadbirlari va tantanalar ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Albatta, xususan Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanida ham bayram tantanalari keng nishonlanyapti. Yorqin Sodiqov mavzuni davom ettiradi. Sharof Rashidov tumanining markaziy o'yingohida tashkil etilgan bayram dasturi yuqori kayfiyat bilan boshlandi. Konsert dasturi boshlanishi avvalidan so'z olgan tuman hokimi o'z nutqida keyingi yillarda Sharof Rashidov tumanini kompleks rivojlantirish borasidagi ishlarga alohida to'xtalib, ularning barchasi inson qadrini ulug'lashdek ezgu maqsadlar yo'lida olib borilayotganini ta'kidladi. Bugun mustaqilligimizga 31 yil to'ldi. 31 yil ichida mamlakatimizda juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Lekin ayni bugungi kunda bo'layotgan o'zgarishlar xalqimiz uzoq vaqtlar kutgan yangi O'zbekiston. Fuqarolarni, xalqimizni shu rozichiligini sezsak bo'ladi. Shu vaqtgacha islohotlar bo'lgan, lekin bugungi islohotlar tub mahallalarimizda aynan yoshlarimizga bo'layotgan mamlakatimizda oborilayotgan iqtisodiyotning o'sishdagi ulushlarini yo tadbirkorlarimizga bo'layotgan bugungi e'tibor, men o'ylaymanki, O'zbekistonimizning eng katta yangi O'zbekistonning kelajakdagi yutuqlariga zamin bo'layapti bugun. Bayram dasturi davomida turli millat va elat vakillarining o'zaro tinchlik va ahillikni aks ettirgan raqslari ham namoyish etildi. Tuman yosh san'atkorlari, shuningdek estrada yulduzlarining bir-biridan ajoyib qo'shiqlari yig'ilganlarni ham raqsga chorladi. Mana mustaqillik bayramimiz juda ham chiroyli o'tyapti. Allohga shukr. Mana nevaralarimiz bilan kelganmiz bayramga. Hamma xursand, bayramimiz zo'r o'tyapti. Albatta, bugungi taraqqiyotimiz, ertangi kunimiz bevosita mustaqilligimiz bilan bog'liq. Zero erkin, ozod yurtdagina taraqqiyot xalqda ertangi kunga umid bo'ladi. Davlatimiz mustaqilligining 31 yillik shodiyonalari yurtimiz bo'ylab davom etmoqda. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin.
Yakında yine bu bina yok idi. Kaçan kuruldu, bunyat etildi. Mana bu ko'chani tanımaya kaldım. O'zgarishlar kattaku degan so'zlarni Nozimaxon keyingi vaqtlarda tez-tez eshityapmiz. Chindan ham mamlakatimiz kundan kunga chiroy ochib bormoqda. Ayniqsa bayramlar arafasida yangi inshootlarning qurib foydalanishga topshirilishi shaharlarimiz ko'rkiga ko'rk qo'shibgina qolmay, xalqimiz uchun yanada qulayliklar yaratilishiga asos bo'lmoqda. Muxbirlarimiz joylardan xabar beradi. Bayram munosabati bilan Samarqand viloyatining olis hududlaridan biri Narpay tumanida ham 20 ga yaqin bino va inshootlar qurilib foydalanishga topshirildi. Mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligi bayrami oldidan tumanda barpo etilgan bir qator ijtimoiy obyektlarning foydalanishga topshirilishi katta tantanaga aylanib ketdi. Chunonchi, tuman mahalliy budjet mablag'laridan ajratilgan 500 million so'm hisobiga qayta ta'mirlangan obodonlashtirish bo'limi idorasi binosi, tumandagi 33-chi umumta'lim maktabining yangi binosi, shuningdek 69-chi umumta'lim maktabi zamonaviy ko'rinishga ega bo'ldi. Qolaversa, bayram arafasida tumandagi Qozikent mahallasida istiqomat qiladigan aholining ko'p yillik orzusi ushaldi. Mazkur mahallaga 17 kilometrlik ichimlik suvi tarmog'i tortildi va hududga toza ichimlik suvi keltirildi. Obyektlar ona o'zlari guvohlar turib turganday ochilyapti. Va albatta bunga hamohang ravishda sport maydonchalari, workout maydonchalari yoki kurash maydoni orqada yoki ikkita buyoqda poliklinika, maktab yoki bog'chalar ham qaytadan ta'mirlandi. Monogonning oqoltin obod maskanini mana bugun sizlar bilan birgalikda ochilishlarini amalga oshiryamiz. Bugun Narpay tumanida ochilgan yangi inshootlar ichida Turon mahalla fuqarolari yig'inida joylashgan 56-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti ham bor. Bu bino ham zamon talablariga mos va barcha qulayliklarni o'zida mujassam ettirdi. Mahallada maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilishi mahalliy aholi uchun chinakam bayram tuhfasi bo'ldi. Sababi ko'p yillardan buyon shu yerda istiqomat qiluvchi aholi maktab yoshigacha bo'lgan bolalarni bog'chaga qo'yishni orzu qilishardi. Agar bolalarni bog'chaga qo'ymoqchi bo'lsa, uzoq manzillarga olib borib kelishlariga to'g'ri kelardi. Bu maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilishi esa ularning ko'p yillik orzusini ushaltirdi. Bir so'z bilan aytganda, bayramni bayramona kayfiyat ila kutib, yangi bino va inshootlardan zavqlanish narpayliklarga chinakam quvonch ulashdi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar. Istiqlol bayrami arafasida To'raqo'rg'on tumanida 30 dan ziyod ijtimoiy obyektlar, tadbirkorlik subyektlarining ochilish marosimlari o'tkazildi. Yetkon mahallasida avvallari yozgi bolalar oromgoh sifatida foydalanilgan maskan qarovsiz holga tushib qolgandi. Tadbirkor tomonidan bu yerda keng ko'lamli qurilish va obodonlashtirish ishlari bajarildi. Loyihaga ko'ra, salkam 9 milliard so'm evaziga 1.5 gektarlik maydonda sog'lomlashtirish va dam olish maskani, amfiteatr qurilishi ko'zda tutilgan bo'lib, qurilish ishlari yakuniga yetmoqda. Loyihaning birinchi navbati Ma'naviyat va yoshlar markazi to'la bitkazilib foydalanishga topshirildi. Bu yerda o'g'il qizlarning dam olishlari bilan birga tafakkurlarini boyitishlari uchun qulay sharoitlar yaratilgan. Markazimiz albatta yoshlarimizni bo'sh vaqtni mazmunli tashkil etishga, ularning iqtidorlarini ro'yobga chiqarishda hamda umuman sport sohasi bo'ladimi, besh tashabbus sohasida bo'ladimi, qaysi sohada biz ish olib bormaylik, albatta o'z samarasini beradi. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim tizimini isloh qilishga alohida e'tibor qaratilgan. Maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini tubdan yaxshilash, maktabgacha yoshdagi bolalar qamrovini yanada oshirish, ilg'or xorijiy tajribani o'rgangan holda har jihatdan zamonaviy tizim yaratish maqsadida boshlangan islohotlar ijobiy samara bermoqda. Zero undan ko'zlangan maqsad bolalarning qiziqish va intilishini hisobga olgan holda ularga maktabgacha bo'lgan davrda har tomonlama puxta ta'lim tarbiya berish, dunyoqarashini kengaytirish, mustaqil fikrlash qobiliyatini rivojlantirish, qalbi va ongiga milliy, umuminsoniy qadriyatlarni singdirish iborat. Tuman markazida foydalanishga topshirilgan maktabgacha ta'lim bo'limining binosi ana shu maqsadlar uchun xizmat qiladi. Kuni kecha biz Uzumzor mahalla fuqarolar yig'inida yangi 32 insonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotini taqdimot marosimini o'tkazdik. Mana shu joyda yangi bog'chamizning binosi qad ko'tardi. Bundan xalqimiz juda ham xursand. Shuningdek, mana shu mustaqillik bayrami arafasida yana bir maktabgacha ta'lim bo'limining ma'muriy binosini ham bugun taqdimot marosimini o'tkazdik. 1.5 milliardga yaqin mablag' bilan mana shu bino qad ko'tardi va mana shu bino uchun binodagi barcha sharoitlar bo'limimiz xodimlari uchun hamma sharoitlar yaratildi. Tumanda 3-7 yoshli bolalarning maktabgacha ta'limga qamrovi 2017 yilda 32% ni tashkil etgan bo'lsa, bugungi kelib 81.7% ga yetdi. Yaratilayotgan imkoniyatlar qamrovni oshirish bilan birga ta'lim sifatini yaxshilashga xizmat qiladi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar. Mustaqillik bayrami oldidan poytaxtimizda ham bunyodkorlik ishlari amalga oshirilib, ko'plab yangi binolar foydalanishga topshirildi. Xususan Qurilish vazirligi tomonidan ommaviy axborot vositalari uchun tashkil etilgan press-turda mazkur inshootlar, ularning ahamiyati jurnalistlarga atroflicha tushuntirildi.
Press-turning dastlabki manzili yaqinda qurib foydalanishga topshirilgan Toshkent arxitektura qurilish institutining yangi binosi bo'ldi. Tadbir doirasida ommaviy axborot vositalari vakillari institut uchun 2ta 5 qavatli o'quv korpusi, 8 qavatli ma'muriy bino barpo etilganiga guvoh bo'ldilar. Qurilish materiallari bo'yicha ilmiy tadqiqot markazi, laboratoriyalar, sport majmuasi, eng muhimi, talabalar uchun yetarli yotoqxona shu yerga joylashtirilgan. Yangi binolar foydalanishga topshirilishi bilan o'quv dargohida ta'lim qamrovi va sifati oshadi. Bu yangi bino albatta eski talabalar o'qiyotgan binolardan mutlaqo farq qiladi. Bu jarayonni siz bilan biz hozir aylanib o'sha ko'rganimizda ham guvohi bo'ldik. Jumladan bu yangi bino arxitektura qurilish sohasi uchun tayyorlanayotgan kadrlarni demak mutaxassis qilib tayyorlash uchun barcha qulayliklarga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari bu binoni o'sha kirib kelishida landshaft dizaynlariga mosligi, ichlardagi interyer dizaynlari ham zamonaviy o'sha soha mutaxassisini dunyo qarashiga moslab qurilgan hamda jihozlangan. Press-tur ishtirokchilari Mirzo Ulug'bek tumanidagi IT park binolarini ham ko'zdan kechirishdi. Qurilishning umumiy yer maydoni 356 ming metr kvadrat bo'lgan mazkur hududda 23 dan 27 qavatgacha bo'lgan jami 8 ta bino qad rostlagan. Binolar samaradorligini baholash bo'yicha xalqaro yashil standart BREEAM sertifikatiga ega. Hududda shuningdek 3000 ta avtomobil uchun mo'ljallangan 3 qavatli yer osti avtoturargohi ham qurib foydalanishga topshirildi. Yana bir jihat, demak, suv resurslaridan oqilona foydalanish maqsadida birlamchi ehtiyoj uchun sarf etilgan suvni ikkilamchi ehtiyojga yo'naltirish uchun ham maxsus texnologiyalar o'rnatilgan. Bu hali hammasi emas, kelajakda demak, bu yerda yana boshqa bino va inshootlar, turar joy binolari ham quriladi. Va umuman olganda qariyb demak 13 gektarlik maydon o'ziga xos shaharchaga aylanadi. IT parkdan so'ng press-tur qurilishda standartlashtirish respublika markazining kompleks sinov laboratoriyasida davom etdi. Bu yerda qurilish sohasida 200 dan ortiq sinov tajriba amaliyotlarini bajarish uchun qulay imkoniyat yaratilgan. Tadbirda ta'kidlangandek, yangi qiyofada qad rostlagan markaz zamonaviy uskuna va jihozlar bilan ta'minlangan. Laboratoriyaga hozirgi kunga qadar 1,5 milliardga yaqin mablag' sarflab, mana shu holatga keltirdik. Bu mablag'lar laboratoriyani ta'mirlashga va yangi jihozlar xarid qilishga sarflangan. Laboratoriyamizda hozirgi vaqtda yetakchi mutaxassislardan tashqari 20 ga yaqin yosh umidli yoshlarni ham jalb etganmiz. Bu yoshlar xalqaro ekspertlar tomonidan o'tkazilgan seminarlar, o'quv mashg'ulotlari va master-klasslarda qatnashgan va tegishli sertifikatlarni qo'lga kiritgan. Press-tur ishtirokchilarining navbatdagi manzili Toshkent Bosh Plan Litsey bo'ldi. Bu yerda jurnalistlar bosh rejalarni ishlab chiqish jarayoni va maketlar bilan tanishdilar. Qayd etilgandek, mazkur korxona poytaxtni yirik megapolisga aylantirishda munosib hissa qo'shadi. Nodirbek Shamsiddin, Nodir Xolmatov, yoshlar. Xabaringiz bor, joriy yilning 22 avgust kuni davlatimiz rahbari tadbirkorlar bilan muloqot o'tkazdi. Muloqot chog'ida tadbirkorlik sohasida amalga oshirilgan islohotlar, bajarilgan ishlar hamda yo'l qo'yilgan kamchiliklarga to'xtalib o'tildi. Bundan tashqari muloqot chog'ida soha uchun muhim bo'lgan qator yengilliklar e'lon qilindi. Jumladan tadbirkorlik korxonalarini toifalarga ajratib, ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha alohida yondashuvlar belgilandi. Bunga ko'ra, endi korxonalar yillik aylanmasi bo'yicha mikrobiznes, kichik biznes hamda o'rta biznes toifalariga ajratiladi. Bundan tashqari, ular uchun qator soliq imtiyozlari ham joriy etiladi. Muxbirimiz mavzuni o'rgandi. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, biznes muhit yaxshilangani natijasida o'tgan bir yil davomida tadbirkorlar tomonidan 55 mingdan ortiq biznes uchun bino qurilgan. Tushumlari 1 million dollardan oshgan tadbirkorlik subyektlari soni 5 mingtaga ko'payib, 26 mingtaga yetgan. Yana 1 ming nafari tovar aylanmasini 1 milliondan 10 million dollargacha yetkazgan. 220 nafarining tushumlari esa 100 million dollarga yetgan. Eksport qiluvchi korxonalar soni 7,5 mingtaga, ularning umumiy eksport hajmi esa 30%ga ko'paygan. Bundan tashqari, call markaz ham tashkil etilib, tadbirkorlardan 12 mingdan ortiq murojaat kelib tushgan.
Tadbirkorlar bilan muloqotda davlatimiz rahbari 5ta asosiy yo'nalishni ko'rsatib o'tib, ularning har biri bo'yicha ko'plab tashabbuslarni ilgari surdi. Birinchi yo'nalishda korxonalarni toifalarga ajratib, ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha alohida yondashuvlar belgilandi. Ushbu toifalarni birinchisi mikrobiznes korxonalari, bu toifaga aylanmalari 1 milliardgacha bo'lgan tadbirkorlik subyektlari kiritiladi. Demak, ularga hozirda amalda bo'lgan aylanmadan olinadigan soliqni 4%dan 25%gacha bo'lsa, endilikda ular bir xilda 4%li stavkada soliq to'lashadi. Soliq kodeksini 467 moddasiga asosan va qo'shimcha berilgan imtiyozlar bilan berilgan pasaytirish stavkalarini inobatga olgan holda ayrim olis tumanlar uchun, ayrim faoliyat egalariga, misol uchun elektron tijorat bilan shug'ullanadigan tadbirkorlik subyektlariga 1%li va 2%li soliq stavkalari belgilangan, aylanmadan olinadigan soliq stavkalari, ushbu soliq stavkalari ham amaliyotda o'z kuchini saqlab qoladi. Mikrobiznes korxonalariga yana bir imkoniyat yaratilmoqda. Endi ular agar yiliga ixtiyoriy ravishda 20 milliondan 30 milliongacha soliq to'lasa, buxgalteriya hisobini yuritishmaydi va soliq organlariga taqdim qilishmaydi. Ikkinchi toifa bu kichik biznes korxonalari. Bunda tadbirkorlik subyektlarining aylanmalari 1 milliard 10 milliardgacha bo'lishi kerak. Soliq kodeksiga asosan 1 milliarddan ortiq aylanmaga ega bo'lganlar qo'shilgan qiymat solig'i va foyda solig'i to'lashga o'tishadi. Ushbu jarayonda ularga foyda solig'ini teng yarmi, ya'ni hozir amalda 15% bo'ladigan bo'lsa, mikrobiznesdan kichik biznesga o'tish jarayonida kichik biznes korxonalarga foyda solig'ini 7.5%li stavkada to'lash ham taklif etildi. 100 milliard so'mdan ortiq aylanmaga ega o'rta biznes korxonalarining sonini joriy yilda 10 mingtaga yetkazish belgilangan. Ularga ham qator yengilliklar berilmoqda. Ularga og'irlik tushmasligi uchun endi foyda solig'ini bundan oldingi toifaga bir yilga berilgan bo'lsa, o'rta biznes toifasidagi korxonalarga 2 yil muddatga foyda solig'idan yarmini, o'sha 50%ni to'lash, ya'ni 7.5%li stavkada to'lash imkoniyati berilyapti. Ta'kidlash lozimki, o'rta biznes korxonalari qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilari hisoblanadi. 2023 yil 1 yanvardan mazkur soliq stavkasi ham kamaytirilmoqda. Qo'shilgan qiymat solig'i hozirgi kunda 15%ni tashkil etsa, 2023 yil 1 yanvardan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini stavkasi ham 12% etib belgilanyapti. Bu degani Moliya vazirligining hisob kitoblariga ko'ra tadbirkorlik subyektlarini o'zida 15 trilliondan ortiq mablag' qoladi va ushbu mablag'ni ular tadbirkorliklarni rivojlantirishga ishlatishlari mumkin bo'ladi. Tadbirkorlar uchun yana bir yangilik. Endi tadbirkorlar faoliyati nazorat qilinib, javobgarlikka tortish masalalari ko'rib chiqiladi. Tadbirkorlik subyektlariga yangi qonun hujjatlari bilan javobgarlik va jazo choralarini kiritilishiga 3 yillik moratoriy e'lon qilindi. Bu ham tadbirkorlar uchun yaxshi yangilik bo'lib kutib olindi. Keyin oxirgi vaqtlarda soliq tekshiruvlari natijasida o'sha chek bilan bo'layotgan tekshiruvlar, ya'ni fuqarolarni murojaatlariga asosan savdo qoidalarini buzish turidagi murojaatlar bo'yicha soliq tekshiruvlari o'tkazilayotgan edi. Ushbu tekshiruvlar natijasida agar huquqbuzarlik aniqlanganda jarimalar bor. Soliq kodeksini 221 moddasiga asosan ushbu jarimalar 5 milliondan 10 milliongacha jarima qo'llashga sabab bo'lardi. Endi prezidentimiz tomonidan taklif berildi. Ushbu jarimalarni summasi tadbirkorlik subyektini aylanmasidan ko'p bo'lish kerakmas degan ushbu summalar ham ko'rib chiqiladi. Xulosa qilib aytganda, har qanday soha va jarayonda qat'iy qonun qoida bo'lgani doimiy rivojlanishga turtki bo'ladi. Shu sababli 4%li soliq stavkasining joriy etilishi o'zining kichikkina biznesi bor hamyurtlarimizda ham ertangi kun haqidagi xavotirlarini yo'qotadi, ham ishini osonlashtiradi. Negaki ular nima qilsam kamroq soliq to'layman deb o'zini suniy cheklamaydi. Aksincha ishini rivojlantirishga intiladi. Oqibatda tadbirkor qonunni buzib, soliqdan qochmaydi va yashirin iqtisodiyotni kengaytirishdan saqlanadi. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi ertamiz egalari uchun o'ziga xos katta hayotga yo'llanma biznes olamida mustahkam poydevor vazifasini o'tamoqda.
İşçil islohotlar davrida yoshlarning o'z o'rni, salohiyatiga ega bo'lishi, ularning tadbirkor sifatida faoliyat ko'rsatishlari uchun imtiyozli moliyaviy ko'makning o'rni katta. Hozirgi lavhamizda ana shunday imtiyozdan foydalanib, o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ygan andijonlik yoshlar haqida so'z boradi. Yurtimizda yoshlar uchun qator imtiyozlar yaratilib, yangi imkoniyatlar eshigi ochilmoqda. Bundan unumli foydalangan yoshlar albatta kam bo'lmayapti. Andijon shahrida istiqomat qiluvchi Bobur O'ktamov ham yaratilgan imkoniyatdan unumli foydalanib, o'z tadbirkorligini yo'lga qo'yganlardan. U bugun avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish markazining egasi. Shu avtomobil texnik xizmat ko'rsatish sohasi bilan shug'ullanganim uchun eskidan oldida mablag' bo'lmadi yetkizgan. 450 million so'm yoshlar kelajak jamg'armasidan pul ajratildi biz tomonga. Hozirda shu yurtimizda yoshlarga ajratilayotgan imkoniyatlardan foydalanib, mana hozir 6 ta bola yana ish o'rin bilan ta'minlanib, oila baqib hozirda kelishyapti ular ham biz qatori. Shuhratullo Ro'ziyev esa tadbirkorlikni yangi yo'nalishda o'zini sinab ko'rmoqda. Innovatsion yo'nalish, Andijonda yangilik, shaffof shisha ichiga rasmlarni joylash. Yangi innovatsion loyihalarga berilayotgan e'tiborni ko'rib, biz o'zimizni ham korporativ sovg'alar tayyorlash loyihamizni Yoshlar kelajagimiz jamg'armasiga taqdim qildik. Loyihamiz ko'rib chiqilib, startup loyihalar tanlovida qatnashdik. Loyihamizga yaxshi baho berilganligi sababli bizning loyihamiz samarali deb topilib, bizga 50 million so'm grant mablag'i ajratildi. Ushbu grant mablag'larini evaziga biz o'zimizni faoliyatimizni yo'lga qo'ydik. Hozirgi kunda 3 nafar yoshlar ish bilan ta'minlangan. Ayni paytda mahsulotning tan narxi qimmatroq, lekin tadbirkor import o'rnini bosuvchi xom ashyoni mahalliylashtirish ustida ish olib bormoqda. Shunda faoliyat ham bir muncha kengayadi. Yana bir grant mablag'larini yutib o'z faoliyatini boshlagan yosh tadbirkor Muhammad Aziz Qodirov xususiy banklik markaziga asos solgan tadbirkor shu kunga qadar ko'plab tengdoshlarini, ishsiz fuqarolarni ishga joylashga ko'maklashdi. Navbatdagi maqsad esa o'quv markazlarini tashkil etish. Biznesning muvaffaqiyatli yo'lga qo'yilishi, ko'ngildagidek daromad kelishining boshlanishi albatta yosh tadbirkorlarni yanada g'ayrat bilan mehnat qilishga, faoliyatini kengaytirishga, maqsadni katta olishga ilhomlantiradi. Ana shu ma'noda Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi ertamiz egalari o'ziga bo'lgan ishonchini mustahkamlashi bilan birga biznes olamida dadil ish yuritishlariga sabab bo'lyapti. Sardorbek Otajonov, Otkirbek Yozganov, Yoshlar. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Boshlangan kuz yaxshi yangiliklarga boy bo'lsin. Ana shunday yaxshiliklar va ezguliklar hamisha sizga hamroh bo'lsin. Salomat bo'ling. Xayr.